الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبع بهديه واستنى بسنته واقتفى بأثره إلى يوم الدين الحمد لله على كل حال أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar. Qala Rasulullah sallallohu alayhi va sallam innal halala bayyinun va innal harama bayyinun va baynahuma umurun mushtabihat la ya'lamuha katirun minan nas va man ittaqa ash-shubuhat فقد استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام ألا وإن لكل ملك حمى وألا إن حمى الله محارمه ألا إن في كل جسد إن في الجسد مضغة إذا صلح الجسد كله وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبِ Payg'ambari olam sallallohu alayhi va sallam bu hadisi sharifda aytadilar. Ey mu'minlar, ey musulmonlar, Alloh taolo halol qilgan narsalarning hammasi ochiq ravshandir. Alloh taolo harom qilgan narsalarning hammasi ochiq ravshan ko'rsatilgandir. Lekin bu orada ba'zi shubhalik narsalar bordir. Uning haromligi ham aniq emas, ravshan emas. Uning halolligi ham bayyin va vodih emas. Unday narsalarni shubha deymiz. Kimki shubhalardan saqlasa o'zini va obro'sini malomatdan saqlabdi. Kimki shubhalarga yaqinlashsa haromga yaqinlashibdi. Bilib qo'ying, har bir boshliqning o'zining chegarasi bor. Ilohiy chegara esa Alloh harom qilgan narsalardir. Mana shuning uchun haromga yaqin yurmang, haromga tushib qolasiz. Halolni ichida yuring deb payg'ambarimiz alayhi salom aytgan ekanlar. Hadisning davomida ul zoti bo barakot aytadilar. Har biringizning qalbingizda bir parcha bir mushtdek go'sht borki, agar u go'sht salohiyatli bo'lsa, butun jasad salohiyatli bo'ladi. Agar u go'sht buzilsa, butun jasadni buzadi. Bilib qo'ying, u qalbdir deb payg'ambar alayhi salom aytib takrorlagan ekanlar. Demak, insonni butun a'zolarini boshqarguvchi narsa bu uning qalbi. Abu Hurayra radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar. Insonning qalbi boshliqqa o'xshaydi. Agar insonning boshlig'i yaxshi odam bo'lsa, ummat yaxshi bo'ladi. Insonning qalbi yaxshi bo'lsa, uning a'zolari yaxshi bo'ladi. Insonning qalbi solih bo'lsa, uning qalbi solih bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam boshqa bir hadisda aytadilar. Innalloha azza va jall la yanduru ila suvarikum va ajsamikum ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم الله تعالى sizlarning suratlaringizga
sizlarni kiygan liboslaringizga, sizlarning tashqi zohiriy ko'rinishlaringizga qaramaydi. Alloh taolo qalbingiz va amalingizga qaraydi. Sizni ust ko'rinishingiz go'zal bo'lsin. A'zolaringiz mashaalloh kelishgan bo'lsin. Kiyimingiz eng qimmatbaho nodir kiyim bo'lsin u. Qalbingizda fasod, yuragingiz buzilgan bo'lsa Alloh taolo o'sha yurakka qarab muomala qiladi. Hofiz aytadilar, dil badastorki, dil badastorki haji akbar ast, ki yak dil az hazar Ka'ba behtar ast. که دل نظرگاهی خدای داور است. آدملر قلبلرنی ایگسی بلگین. قلبلرنی قلگه آلگین. چونکه قلب الهی نظرنین تشدیگن ارنه. اللهنین نظرنین تشدیگن ارنه دیب حافظ ایتگریکنلر. پیغمبرمز صلی اللہ علیه و سلم باشقه بر حدیثده التقواها هنا التقوى ها هنا التقوى ها هنا deb aytadilar. Ey odamlar, ey ummatlar, ogoh bo'ling. Ogoh bo'ling, taqvo bu yerdadir. Taqvo bu yerdadir. Taqvo bu yerdadir. Ya'ni qayerdadir? Taqvo qalbdadir dedilar. Alloh taolo oyati muborakada innahu la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fis sudur. Ko'zlar ko'rligi haqiqiy ko'rlik emas, haqiqiy ko'rlik bu qalbning ko'rligidir deb Alloh marhamat qiladi. Qanchadan qancha ko'zi ravshan, ko'zi bino, naffoz ko'zlar bor, lekin uning qalbi ko'r. Qanchadan qancha ko'r ko'zlar bor, biz uni ko'r deb ko'ramiz, lekin uning qalbi ravshan, lekin uning qalbi munavvar. Qalblarni olimlar umuman 3 toifaga bo'lgan ekanlar. Birinchi qalb bu sog'lom qalb. Shariatni hammamiz bilamiz. Bu moddiyot yoki jismoniyat yoki sezish organlari bilan bo'lib qolmay, insonning ma'naviy barkamolligiga undagan bir ilohiy manhajdir. Alloh taoloning kitoblaridan payg'ambarimizni ahodislarini elaglab ko'rgandan keyin bilamizki, ma'naviy jihatdan qalblar 3 toifaga, 3 qismga bo'linar ekan. Birinchi sog'lom qalb. Salim qalb. Kufrdan, munofiqlikdan, Allohga shirk keltirishdan, yolg'onchilikdan, xiyonatdan, birovni molini yeyishligidan, birovni moliga ko'z olaytirishlikdan, birovga yomonlik iroda qilishlikdan uzoq bo'lgan qalb. Eng sog'lom qalb mana shu qalb ekan. Birovga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Birovga moliga ko'z olaytirmaydi. Birovning nomahramiga qaramaydi, haromdan yemaydi, porani olmaydi. Alloh taolo va boshliq harom qilgan narsani harom deb biladi, qolgan esa halol deb biladi. Eng sog'lom qalb mana shu qalb ekan. Alloh taolo sog'lom qalbni foydalarini aytadi. Sog'lom qalb, insonning qalbi sog'lom bo'lsa, insonning qalbi ma'naviy barkamol bo'lsa, inson nimaga erishadi? Meni qalbim sog'lom, men sizni qalbingiz sog'lom. Demak, sog'lomlashtirish bilan qalbni qo'limizga olib, sog'lomlashtirish bilan biz nimaga erishamiz? Birinchisi, sog'lom qalb odamlari xotirjam odamlardan bo'ladilar. Alloh taolo Qur'onda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Allohning zikri bilangina qalblar taskin topadi,
ilohiy ne'mat bilangina qalblar o'z o'rniga tushadi dedilar. Alloh taolo Oli Imron surasining 173-oyatida allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Alloh taolo bu oyati karimada marhamat qilib aytadi, shunday odamlariki, shunday odamlariki, ularni oldilariga odamlar kelib aytadilarki, ey odamlar, sizlar ogoh bo'linglar, jumla odamlar sizlarni zidlaringizga, sizlarning sizlarga qarshi turibdi desa, ularni qalblari xotirjam turadi, ularni qalblari xotirjam joyidan qimillamaydi. Ular nima deydilar? Hasbunalloh va ni'mal vakil, bizning kifoyachimiz Allohdir va qanday ham yaxshidir bizlarga kifoyachi bo'lgan zot. Ular bu xushxabardan keyin Allohning rahmati bilan, Allohning roziligi bilan, Allohning fazl va marhamati bilan qaytadilar. Ularni hech yomonlik yetmaydi. Alloh fazl sohibi, Alloh taolo ulug'lik sohibidir dedilar. Hazrat Ibrohim Xalilullohni Namrud va o'xshining qavmlari otash yoqib, olov yoqib, katta gulxan yoqib, olovga tashlamoqchi bo'libdilar. Manjaniq degan narsa bo'ladi. U ham bo'lsa o'sha bir qoshiqqa o'xshagan narsa. Bu yoqqa o'tkazadilar va u yog'idan katta odam bosganda uni uchirib yuboradi. Chunki ular olovga o'zlari yaqinlasha olmaydilar. Olovni yaqiniga o'zlari bormaydilar. Undagi alanga, undagi haroratdan ana o'shanda otayotgan paytda, o'sha manjaniqning bu tomoniga otilgan paytda, Hazrat Ibrohimni o'tkazgan paytlarida Hazrati Ibrohim alayhi salatu va salam nima dedilar? Hasbunalloh va ni'mal vakil dedilar. Mening kifoyachim Allohdir va qanday ham yaxshi bunday kifoyachi. Bir kishi bizni qo'rqitmoqchi bo'lsa, holatimizga tahdid solmoqchi bo'lsa, oromimizni buzmoqchi bo'lsa nima deymiz? Hasbunalloh va ni'mal vakil deymiz. Bizning kifoyachimiz Alloh. Bu xalqini saqlaydigan Alloh, bu musulmonlarni saqlaydigan Allohdir va qanday ham yaxshidir bizni kifoyachimiz va qanday ham yaxshidir biz unga o'zimizni, mamlakatimizni, vatanimizni topshirgan zot deb Alloh taologa tavakkal qilamiz, Allohga avvalo oxirimizni topshiramiz. Qalbning sog'lomligining yana bir foydasi qalbning quvonchi. Qalbning quvonchi uning ravshanlashuvidir. Alloh taolo sog'lom qalblarga ravshanlik ato etadi. Alloh taolo sog'lom qalblarga nur in'om etadi. Alloh taolo sog'lom qalblarni yo'lini yorishtirib qo'yadi. Alloh taolo An'om surasida ava man kana maytan fa ahyaynahu va ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin-nas كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا. An'om surasida Xudovon marhamat qiladi. Shunday odamlariki ular tiriklar, Alloh ilohiy nur tomon intilib yuradilar. Alloh taolo ularga nur bergan. Ular ko'rlarga o'xshaydilarmi? Ular ko'zi ko'rmay, jaholat bilan, zulumot bilan yuradiganga o'xshaydilarmi? Qalblari salim odamlarga, suluklari mustaqim odamlarga Alloh taolo nurni berar ekan. Shunday nurki, u nur bilan haqdan botilni, zulumatdan jaholatni, pokdan haromni ajrata oladigan nurni Xudoim ularga nasib qilar ekan. Alloh taolo bu oyatini tafsirlagan, ilohiy bu oyat mu'jizalarini tafsirlagan ulug' olim
Jamoliddin Qosimiy aytadilar, nur bu jaholat va zalolat ko'rligidan ko'zni ochadigan, haqni izlagan kishiga ko'rsatib beradigan ilohiy ne'matdir. Demak, Alloh taolo aytayaptiki, mening nurim qanday narsa? Sog'lom qalbga men nurni beraman. U nur qanday nur? U nur qanday narsa? U nur shundayki, insonni zalolat va jaholatni ko'rsatadi. Zulumot va nurni ko'rsatadi. Insonni qalbida shunday narsa paydo bo'ladiki, u o'sha nur bilan yo'lini tanlaydi, o'zining yo'lini ravon qiladi. Albatta, kunduzda yorug'likda yurgan odam bilan kechqurun paypaslab yurgan odamning bir xil yo'li bo'lmaydi. Qur'onning nuri bilan, buyuk ma'naviyat bilan, muqaddas ma'rifat bilan nurlangan qalblargina bu yo'lni biladi. Haqni zalolatdan, botilni nobotildan hidoyatga ergashguvchini zalolatga ergashguvchi bilan farqini biladi. Muhammad Amin Shinqiti degan buyuk olim aytadilar, nur al-ilmu alladhi yufarriqu bihi baynal haqqi wal botil. Nur bu shunday narsayki, u nurning sharofati bilan inson haq bilan botilni ajrata oladi dedilar. Insonni qalbi sog'lom bo'lsa, u qalb xotirjam bo'lsa, Alloh taolo u qalbiga nurlarni baxshida aylagan bo'lsa, ana unda u nur uning amallarini qabul qildiradi, uning amallari sog'lom bo'ladi. Alloh taolo Nahl surasining 97-oyatida marhamat qiladi. Man amila solihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Kimiki amal qilsa, mu'min holida amali solihni qilsa, Alloh va Rasuli buyurgan amallarni qilsa, xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, unga yaxshi, go'zal, havas qilgudek hayotni nasib aylaymiz. Hayoti tayyibani, yaxshi hayotni nasib qilamiz. Oxiratda esa go'zal ajrlar bilan uni ajrlaymiz, go'zal savoblarni unga beramiz. Sog'lom qalb, salim qalb og'ir kunda sabr qiladi, farovon kunda esa shukr qiladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam muborak bir hadislarda aytadilar: "Ajaban li amril mu'min. Mu'minlarni qalblariga ajablanaman. Va in asobathu sarra shakara fa kana khayran lah. Va in asobathu darra sabara fa kana khayran lah." Mu'minlarni amrlariga ajablanaman. Ularga faqat mu'minlargagina bu narsa bor. Mu'min qalbgagina, sog'lom qalbgagina bu narsa bor. Ularga qiyinchilik yetsa, mashaqqat yetsa, mushkilchilik yetsa, sabr qiladilar. Alloh taoloning bergan kuniga, Allohni bergan rizqiga, Allohni yaratgan zamoniga, Alloh taoloni berganlariga sabr qiladilar. Zamonni so'kmaydilar, boshqani so'kmaydilar. Buni o'zlarining ayblaridan ilohiy hikmatning samarasi deb biladilar. Payg'ambarimiz aytadilar: "Dahrni so'kmanglar, zamonni so'kmanglar. Zamon Allohning qo'lidadir. Zamon sozning qo'lidadir" deb aytadilar. Agar ularga kengchilik yetsa, ularga ilohiy ne'matlar yetsa, rizq ruzilar kengaysa, vatan mustaqil bo'lsa, mamlakat obod bo'lsa, ibodatlar bemalol bo'lsa, shukr qilib ibodatlarini qilaveradilar. Bu narsa mu'mindan boshqaga yo'q, bu narsa iymonlikdan boshqaga yo'q dedilar. Sog'lom qalbning mevalaridan, sog'lom qalb samaralaridan eng buyuk ne'matni Alloh ularga nasib aylaydi. Ibodat lazzatini topadilar. Sajdaning halovatini topadilar. Jum'ani o'qigandan keyin bu jum'ani intizorlik bilan kutadilar. Namozni o'qigandan keyin bu namozgacha intizorlik bilan kutadilar. Sajdaga qo'ygandan keyin ikkinchi sajdani intizorlik bilan kutadilar.
hayotlarini ibodat bilan mashg'ul, ilohiy zikr bilan mamnun qiladilar. Ana unday qalbni faqat Alloh sog'lom qalblarda berdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni hayotlarida kechqurun turib namoz o'qir edilar, hatto tatafattaru qadama. Rasulullohni oyoqlari shishardi, oyoqlari yorilardi namozga tik turishdan. Nega? Qilayotgan ibodatni lazzatini sezardilar. Qilayotgan amallarining lazzatini qalb bilan sezar edilar. Bu sajda g'animat, bu hayot g'animat, bu juma g'animat, bu zikr g'animat. Bu jumaga kelmasdan o'tkazib yuborsam, kelgusi jumaga erishamanmi? Alloh taolo yana mu'min qalblarga nasib etgan ulug' ne'mati bu ham bo'lsa insonni ihson darajasiga ko'taradi. Allohni ko'rib turgandek ibodat qiladilar. Rabbilari ularni ko'rib turgandek ular ibodat qiladilar. Umuman sog'lom qalb qanday qalb? Alloh istagan buyuk ma'naviyatimiz, bobo kalonlarimizni meroslarini bizdan istagan qalblari shunday qalbki Allohni buyukligini sezsin, gunohning zararini sezsin. Agar bizni qalbimiz ilohiy buyuklikni sezsa, gunohning yomonligini bilsa, demak bizning qalbimiz sog'lom qalb. Sog'lom qalb sohiblariga gunohning farqi yo'q. Chumolini o'ldirish ham gunoh. Allohning mukarram shaxsining joniga tajovuz qilish ham gunoh. Har ikkalasiga qayg'uradilar, har ikkalasini gunoh deb biladilar, tamom. Ularga gunohning kattasi, kichigi, ha buni qilsa bo'laverar ekan degan narsalar bo'lmaydi. Ammo sog'lom qalb sohiblariga zararlar, sog'lom qalb sohiblarining qalblariga shayton hujum qiladi. Va u qalbni kasallantiradi, unday qalblarni zaiflashtiradi, unday qalblarni o'ldiradi. Alloh taolo Qur'onda va fi qulubihim marad fazadahumullohu marada, ularning qalblariga kasallik paydo bo'ldi. Yoki boshqa bir oyatda liyatma allazi fi qalbihi marad, qalblariga kasalliklar tamagirlik qiladilar deb Alloh marhamat qiladi. Umuman olimlarimiz aytadilar, musulmon qalbining qalbida shaytonning yo'naltirgan nayzasi ikki yo'l bilan bo'ladi. Birinchisi shahvatlar nayzalari, ikkinchisi shubhalar nayzalari. Ikki yo'l odamni adashtiradi. Ikki yo'l sog'lom qalbni kasal qalb. Musulmonni fojirga, sog'lom odamni jinniga aylantiradi. Faqatki shahvatga berilsa va shubhaga berilsa. Shahvatlar turlicha bo'ladi. Insonni adashtiradigan shahvat turli tuman bo'lishligi mumkin. Insonni adashtiradigan shahvatlar moliy shahvatlar bo'ladi. Inson molga mukkasidan berilmoqligi, davlat yig'ishlikka mukkasidan berilmoqligi bu qalbni kasalligiga dalolat qiladigan narsa. Agar bizni qilayotgan ishimiz, bajarayotgan yumushimiz bizni to'atimizdan saqlab qolsa, bizni harom xo'rlikka undasa, biling, qalbimizga kasal erishibdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Yashibbu ibn Adam va yashibbu ma'ahu khislatan al-hirsu va tulul amal. Inson qariydi. Inson bilan birga ikki xislati ham qariydi. Boshqa xislatlari ketishi mumkin. Lekin inson bilan birga ikki xislati ham qariydi. Birinchisi dunyo jamlashlikka hirsi, ikkinchisi esa uzoq umidlari, cheksiz orzulari. Inson qancha qariy boraversa, shuncha mol-u dunyoga hirsi, shuncha uzoq narsalarga havasi kelaverar ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam boshqa bir hadisda
لو إن ابن آدم أعطي له واديا من ذهب أحب إليه ثانيا ولو أعطى ثانيا أحب إليه ثالثا ولا يسد جوع ابن آدم إلا تراب ومن تاب تاب الله عليه. İnsan farzendiği eğer bir vadi, bir sahne tilla birseniz ikincisini tamah kılıp duradı. Eğer ikincisini hem birseniz üçüncüsünü tamah kılıp duradı. İnsanın farzendini tuproqdan başka narsa tüydürolmaydı. Kimi ki tavba kılsa Allah onun tavbasını kabul kıladı. İskender Zulkarnayn, büyük padişah, salih bir adam bir memleketke hücum kılıptılar. Bir Çin memleketine hücum kılıyatgenleri de o kişinin askerleri şehir çekkesi götürüptü. O kişini aldılar ki o işe memleketinin elçisi kilipti. Elçi kilgen de elçi o kişiye etkilerken men siz bilen yakka ma yakka gepleşemem. Kalgen vezirlerinizge cevap verin. Cevap verediler. O hamma çıkkandan keyin o adam yakta geni yeçedi. Aytadı men mana şu memleketinin patşası men. Elçi emas men patşah men. Sizni oldingizga keldim. Sizni oldingizga kelishimdan maqsad shuki qon to'kilmasin, millat o'lmasin. Kelishaylik. Zulqarnayn aytadilar, "Nima berasiz?" Aytadi, "6 oylik mamlakatimni qilgan butun foydasini beraman." Iskandar Zulqarnayn rozi bo'ladilar. Aytadilar, "Ey Iskandar, 100 kishi bilan, uncha ko'p bo'lmagan askar bilan ertaga yoki indinga Xitoyga kirib borasiz." Xudo xohlasa biz o'sha narsalarni tayyorlab qo'yamiz va sizga yuklab beramiz. Mana shunda Iskandar Zulqarnayn boradilar. Borsalar ko'chaning ikki tarafi askarlarga to'ra. Qasrga o'zlarini olgandan keyin podshohni bo'ynidan oladilar. Shuncha askaring bor ekan, demak sen menga hujum qilmoqchisan. Kam odam olib kelding desan. Podshoh kulib jilmayib, xotirjam qalb bilan: "Ey Iskandar, men sizga hech hujum qilmoqchi emasman. Bu ko'rgan askarlaringiz holva, askarlarning qolgani cho'lning ichida tog'ni ortida. Men siz bilan urushmayman, chunki siz ilohiy nazar qilgan odamsiz. Sizni kuch bilan g'alaba qilib bo'lmaydi. Marhamat, ziyofatga kirsalar bir xonadon, bir qasr tayyorlangan, tavoqlar qo'yilgan, kosalar, idishlar to'la. Gavhar, oltin, zar, marjon, anvoi narsalar hammalari o'tirgandan keyin podshoh Iskandarga qalab, Iskandar marhamat, bismillah yeng. Iskandar darg'azab bo'ladilar. Bu narsa odam yeydigan narsa emas-ku. Bular tosh bo'lsa, temir bo'lsa, buni men qanday yey? Deganda, ey kechiras Iskandar, mamlakatingizda biz o'ylabmizki, sizlar shunaqa narsa talab qildingizlar, shunaqa narsa yeysizlar deb gumon qilibmiz. Qaysiz mamlakatingizda nima yeysiz? Deganda aytgan ekanlar Iskandar. Biz non yeymiz, go'sht yeymiz, tamam. Ey Iskandar, nahot sizni mamlakatingizga bir parcha non bilan bir parcha go'sht topilmadi. Shu yergacha kelibsiz, shuncha odamni avora qilib. Iskandar Zulqarnayn bir narsa demasdan chiqib ketgan ekanlar. Alisher Navoiy buyuk hazrat aytadilar, Tohir su havas xirmani barbod olmas. To nafsu havo qasri baraftod olmas. To zulmu sitam joniga bedod olmas. El shod olmas, mamlakat obod olmas. Elning shodligi mamlakat obodligining birinchi narsasi deydilar. Hirsu havasga chek qo'ymoqligimiz. Dunyodan ko'p narsa so'ramasligimiz, o'zimizni jasadimizni ham, o'zimizni qalbimizni ham bu o'tkinchi dunyo, bu o'tkinchi ne'matlar bilan mashg'ul qilmasligimiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu ga qaratib aytadilar: "Ya ibn Umar, kun fi dunya ka'annaka g'arib aw 'abiru sabil." Ey Umar, siz dunyoda g'aribga o'xshab qoling, ya'ni musofirga o'xshang yoki yo'ldan o'tib ketguvchilarga o'xshang dedilar. Qalbining kasalligiga sabab bo'ladigan narsalardan yana biri g'aflat. Inson o'zining qalbidan g'ofil bo'lishligi, inson qalbini esidan chiqarmoqligi Alloh taolo A'rof surasining 146-oyatida marhamat qiladi. Sa'srifu
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنون بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. الله تعالى ورحمت قلده سأصرف من bu dünyadaki mucizelerimden, bu dünyadaki ayetlerimden, bu dünyanın hakikatini kimlerge körsetmeyman. Şunday adamlarge ki yerge haksız kibir bilen yuradiler. Allah'ın ayetlerini körgende onge iman keltirmeydiler. Yaman yülünü, fasad yülünü, fısk yülünü körseler onge ergeşediler. Hak yülünü körgende onge ergeşmeydiler. Elbette ular Allohning oyatlarini yolg'onga chiqargan va ularning eng katta musibatlari ular g'ofil, ular g'aflatdadirlar. Alloh taolo boshqa bir oyatda va la takum minal g'ofilin ey payg'ambar sallallohu alayhi va sallam g'ofillardan bo'lmang, g'aflatda bo'lmang. Boshqa bir oyatda va la tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta ey payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zi g'aflatda bo'lgan, qalbi bizdan g'ofil bo'lgan, qalbi Allohni tanimagan va o'z yo'lini o'zi yurarini bilmagan bir to'da nokaslarga siz ergashmang deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Qalbimizga hushyor bo'lishligimiz, qalbimizni kasalliklardan poklashligimiz, yolg'onchilik, xiyonat, Allohga ishonmaslik, sajdani, ilohiy ne'matlarni past sanashlik, birovlarga boshliqlarimizga itoat qilmaslik, o'zimiz bilgancha turli tuman, na davlat, na din, na masjid e'tirof qiladigan odamlarga ergashligimiz. Kalom bar zaboni luqmon behtaras. Gapni eshitganda luqmonni tilidan eshitish kerak. Har bir sohani o'zining mutaxassisdan eshitish kerak. Har bir masalami, har bir gapmi, har bir shar'iy masalami ulamodan so'rang. Olimdan so'rang, madrasadan so'rang, masjiddan so'rang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning ulug' sahobiylari Abdulloh ibn Abbos aytadilar: "Qalbni halokatga etguvchi narsalardan biri g'aflat, ikkinchisi esa beparvolikdir" dedilar. Payg'ambarimiz alayhi salatu va salom muborak hadisda aytadilar: "Iza aznaba ibn Adam nukita fi qalbihi nuktatun sawda kullama zad zadalloh va in taba mahallohu anhu". Inson farzandining qalbiga gunoh uning qalbiga qo'yilgan bir qora nuqtadir. Birta gunohni qildikmi bilaylikki qalbimizga bitta qora nuqta qo'yildi. Ikkinchi gunohni qilsak ikkinchi qora nuqta. Uchinchi gunohni qilsak uchinchi qora nuqta. Kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allohga qasam ichib aytamanki dedi Alloh taolo o'zining nomiga qasam ichib. Ularning qilgan qilmishlari qalblarini zanglardek o'rab oldi. Na amru ma'ruf, na nahi munkar, na halol, na haromni tushunadigan va hatto uni eshitishni xohlamaydigan bo'lib qoldilar dedilar. Mana shuning uchun qalb Imom Muslim rivoyatlarida sora kalkudi mujahhiya ularning qalblari to'ntarib qo'yilgan ko'zaga o'xshaydi. Ularning aqllari zombini aqliga o'xshaydi. Tamom unga na bir narsa kiradi, na undan bir narsa chiqadi. Bir odam bir kishini o'ldiribdi. Bir kishini o'ldirib oddiy o'tib ketgan ekan. Shunda uning sherigidan so'ragan ekanlar. Bu odamni qarang, o'ldirdi, oddiy o'tib ketdi. Deganda sherigi aytgan ekan: "Birinchi marta odam o'ldirganida o'zini qo'yariga bir oy joy topolmagandi. Ikkinchi marta odam o'lganiga juda ham g'im bo'lgandi. Uchinchi martadan o'rganib ketdi" dedi. Birinchi marta gunoh bir marta qilingan qalbga berilgan nayza qolganlariga bu zina poyadir, qolganlariga etguvchi yildir. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Kullu bani adam xatto va khayrul xatto'in at-tawwabun".
odamlarning har biri hammasi xato qiladi. Hammamiz gunohkormiz, hammamiz xatodamiz, lekin xato qilguvchilarning eng yaxshilari xatolaridan anglab yetib tavbalarini qiladilar. Shu kungacha yomon yo'lga bo'lsalar o'zlarini isloh qilib oladilar. Shu kungacha gunohu ma'siyatda dinu davlatga xiyonat qilib kelayotgan bo'lsalar bu xiyonatni darhol chek qo'yib sadoqatga o'tadilar. Ibrohim ut-Taymiy degan Imom Buxoriyning buyuk ustozlari aytgan ekan. Men o'z qalbimni o'zim tekshirib bilaman. O'zimni tilim menga indikator. Qanday tekshirasiz deganda aytgan ekanlar. Aytgan so'zim bilan qalbimda qilgan niyatim barobar kelmasa, demak mening qalbimda kasal bor. Men nima deyapman? Nima so'zlayapman? O'zimni qanday ko'rsatyapman? Agar mana shu ko'rsatishimga, mana shu aytgan so'zimda qalbdagi narsam xilofi bo'lsa, demak mening qalbim kasal. U qalbni tozalashligim, u qalbni tozalashligim kerak. Albatta qalbning kasali bu og'ir kasaldir. Shunday qalblar borki, shunday qalblar borki deydilar Ibn Humomul Hanafi. Havoyu nafs uning imomi, shahvat esa uning rahbari, jaholat sorboni g'aflat korvonidir. Muhtaram birodarlar, bugungi kunda g'aflatga qolmaylik. Bugungi kunda tushgan musibatlar, bugungi kunda tushgan noomadlar o'zimizni qalbimizga e'tiborsizlikdan. Birinchi qadamni qayerdan boshlaymiz? Qalbimizga e'tibor beramiz. Gunohdan beparvo o'tib ketmaymiz. Yolg'on gapirmaymiz, birovga xiyonat qilmaymiz. Aybni birovdan emas, o'zimizdan qidiramiz. Men nima qilishligim kerak? Men qanday yo'l qo'yishligim kerak? Mamlakat ozodligiga, yurt obodligiga, eng ulug' ilohiy rozilikka, xoliqu xalqining rozi bo'lishligiga men bugun nima hissa qilishligim kerak? Men nima qilishligim kerak? Odamlarga ishimiz bo'lmasin. Shaytonni bu me'vari, shaytonni bu to'sig'iki odamlar qilyaptilar. Sen ham qilaver. Yo'q, ba'zilar odamlar jahannamga borsalar bizni ham qo'llari bilan tortib ketmasinlar. Shuning uchun sahobai kiromlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam har ertalab duo qilardilar. Allohumma inni as'aluka, Allohumma aslihli qalbi. Xudovand qalbimni solih qilgin. Abu Zar aytadilar: Qad aflaha man akhlasa qalbahu lil iman va ja'ala qalbahu saliman va lisanahu sadiqan va nafsuhu mutma'innan va khaliqatuhu mustaqiman. Najot topadi dunyoda ham, oxiratda ham. Dunyosi ham obod bo'ladi, oxirati ham obod bo'ladi. Qalbini ixlos bilan to'ldirsa, qalbini Allohga va bandalarga salomat tutsa, to'g'ri gapirsa, nafsini xotirjam tutsa, tashqi a'zolarini xotirjam tutsa. Mana shuning uchun qalb bu ilohiy oyna. A'zolarimiz qalbimizning oynasidir. Ba'zilarda eshitamiz, qalbing pok bo'lsa qilaver. Mayli namoz o'qimasang ham, mayli birovni o'ldirsang ham, mayli birovni haqqidan urib qolsang ham, mayli birovga haqqini bermasang ham, qalbing pok bo'lsa bo'ldi. Anisim pok shavat, birodar, aninja pok shavat. Degish gap. Man falon namozxonni ko'rdim, o'g'irlik qiladi, falon namozxon falonni o'ldiradi, falon namozxon haqqimni bermaydi. Namozdan o'zi maqsad nima? Demak, namozxonning qalbi kasal. Namozxonning qalbi kasal demak o'sha namozxonni. Qalb pok bo'lsa, a'zo uni pokligini ko'rsatadi. Agar oynaga ro'para bo'lsangiz, burnimiz to'g'ri bo'lsa to'g'ri, egri bo'lsa egri qilib ko'rsatadi. Mana shuning uchun qalbi sog'lom bo'lib turib birov haqqini esa yolg'on gapirsa, demak uning gapining o'zi ham yolg'on. Alloh subhanahu va taolo hammamizni ikki dunyoda muvaffaq qilsin, yurtlarimizni xotirjam qilsin, xonadonlarimizni obod qilsin. Qalblariga shubhalar kirgan xalqni, dinu diyonatni, millatni farovonligini ko'ra olmaydigan, ularning boshlariga turli musibatlar u, ularning boshlariga turli ofiyatlarni soladigan, ofatlarni soladigan kimsalarga Alloh taolo niyatlariga yarasha muomala qilsin. Hammalarini Allohga topshirdik. Allohning o'zi hollarini ko'rguvchi, bizning unga faqirligimizni bilib turguvchi zotdir. Amin. Rabbana atina fid dunyo hasana va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar va sallallohu va sallama ala sayidina Muhammad va ala alihi va sahbihi va sallam bi rahmatika ya arhamar rahimin.